Barakatli bo'lsin. Amin. Biza boshladi. Baxtiyor aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sonlaringiz yaxshimi? Aka ukalar. Voy, bir pasda choy damlab olib kirib ketasanlar, bo'ldi-yu. Olishlar yo'q. Olishlar zo'r odam. Kesanglarchi, osh oshdi. Xudo xohlasa bugun zaytun yo'llariga bo'libmiz. Asal joylardan mana. Ya ovqatlarni zakaz qilgan joyda qo'yib deya oldim. Shashlik yapar. Kelasizlar kelaverasiz. Ham o'zini zo'r beradi. Shu gapingiz uchun marhamat qilyapti. Endi noto'g'ri gap. Bir kap kirgan rosa olamadi bir. Ko'radilar o'zlari. Yo'q, mana bitta hammasini olib olmasa go'shtlar to'g'rash kerak. Voy, shunaqa joydan hisob bering, mana shuni. Shaponmi? Yo, ana. Bu tarafdan oshni ichsangiz nima? Nahorga oshga ketdi. Chaqirib ukam kuchuk joyga keldi, keling. Sen zo'r joyga keldingiz, biz ham o'sha taqab Ya san yema, rangi oqarib ketadi. O'sha qo'ylovimiz Oshmi oshdi ya. Payyor pay. U payya qo'ya. Yo'q. Kech qolib ketding. Go'shtni qoshiq ursa ham madalanib ketadi. Kapkirlarda qara. Oh. Payga qara, payga. Zo'rdan zo'r urib qo'y. Jeli pardon jelipsi. Nima? Jeli pardon jelipsi. Kelasizlar Sen kelaverasiz. o'zbekchasi nima? Ko'rpangga qarab oyoq uzat degan ekan. Ahmad akam eshitmadingmi? Tarjimasi shunaqa deydilar deya chiqarib yuborganman. Tarjimasi nima ekan Ahmad aka san? Ko'rpangga qarab oyoq uzatib qo'yadi. O'sha yerda. Olaveringlar. Qizarib pishgan joyda. Ichkarida-yu. Salat palat non hammasi ichkarida, kiraveringlar. O'nda chiqsam qolmabdi-de. Ha, oldingi hafta 10 tushadi. Bilmadingiz ham kirganimni. Mana yaxshi oting. Mana bor. Sog'man. Evet. Ay, yomg'irni qarang. Tuxumim. Ketaverasiz.